Bugun Muhammad 6 oylik bo'lgan munosabati bilan qaynisinim, opsinim va qaynigachim uyga kelishligini bilib, darhol uylarni uborka qilishni boshladim. Menda teskari kelin bo'lmasa kerak, men chunki birinchi gazlanayotgan ovqat qilaman. Adas to'xta, o'g'limizdan tug'ilgan kuni 4 kepul tashib ketindi, 200 ming oldim de. Instagramga kirib, hamma blogerlar qiladigan ishni qildim. Kimda nalichida 4 bor deb yozib, jinnini yoqib, eshin tegiga olib kelib, pulini so'raganda, voy, maski zo'r qilib reklama qilib beraman dedim, xolodilnikka olib kirib qo'ydim. Yana eshik taqilladi. Uf, pulga keldim desam, skleroz oldi qolib ketgan ekan. Da, o'sha eski yuvilmagan qozonimga tuxum, sabzi, kartoshka, sho'rva bodringni solib, olivyaga qaynatdim. Qozon qopqog'ini yopib, endi ketayotdim, ichimdan to'xtadigan ovoz chiqdi. Jonimga tegding, hamma seredi, to'xta, to'xtalar, nima deysan desam. Bar başka kimini kiyvagen dedi. Kirlarimni yuvib yoydim de endi ketayotdim klon kesimga tushib qoldi. Ishlam kallam ketib shuni skoch tirs etib buzib kirimni skoch qilib qo'ydim. Lifehack. Oyjon xonalariga kirdim de yig'ishtirmasligiga qaror qildim chunki bu oyjon emas Muhammad 6 oylik bo'ldi. Bu men, bu yerim dedim de choqqa tutib chaqishtirdim. Qaddamga deb aytdim dedim de Olivia narsalarini tozalashni boshladim. Tuxumni undan keyin kartoshkani tozalab oldim. Sabzini shunaqa yomachasi tozalasanglar ancha sabzilar yoningizga qoladi. Muhammad ovqatini berib, sekin xonadan chiqib, shuna gazga qarasam, gazim siyib qo'yibdi. Da, oyjon kolbasa yemaganlar sababli mavlaga go'sht qaynatib olib berardim. Bu ertalab yugan gazim ahvoli. Hammada do posli bo'lsa, menda posli do. Oldin artib qo'ygan bir tonna kartoshka va ikkita tonna piyozimni qo'yib, ketidan tovuni ham qo'ydim. Tovba, erim bunaqa nexojini tovuni qattan olib kelgan, depilyatsiya qilgan, na manikyur qilgan, salonga oxirgi marta qachon bordi ekan deb o'yladimda, xonamga kirib, tezgina vosk olib chiqib, depilyatsiya qilishni boshladim. Birinchi o'rinda negativchilar yozadi. Tovuni na tukun yulduz, na tirnog'ini oldingiz deb 1 2 3 dedimni. Shuna tortib tozalab tashadim. Tirnog'ini manikyur va pedikyur qildim, mazaliroq bo'lsin deb ketidan pilka ham qilib qo'ydim. Tovug'i masal ko'rinishga kelgandan keyin mayda-mayda qilib ovqatga burdalab tashadim. Qo'y narsa bu bo'lib ketish shalkade. Ketidan kartoshka piyoz to'rab, ujun harakatini boshladim. Muhammad 6 oylik bo'ladi, atiga Olivia bilan ovqat qilib mehmon kutamanmi dedimni. Orada somsa ham qilishga uspet qildim. Ko'rayotgan bo'lsangiz, somsalarga xol qo'yib chiqdim. Bu birinchi lista. O'zi go'shtli somsa yegim kelyapti. Anchadan beri lekin oyjon kartoshkali qiling kelinjon deganlar uchun to'rtta somsani ichini faqat go'sht bilan to'ldirdim va o'zim bilib olishim uchun ularga xol qo'ymadim. Kech bo'lib qoldi, kelib qolsa kerak deb ikkita talinkaga olivye soldimda o'rtaga meva ham qo'yib qo'ydim. Somsalar ham tayyor bo'ldi. Xol qo'ymaganlarimni sraz yeb oldim. Yana oyjon yesalar zapal bo'lib qolmaydi deb hamma narsa tayyor. Nimadir esimdan chiqdi dedim. Ha, kiyinish esimdan chiqib qopdi-yu dedim. Muhammadni ko'tarib xonaga kirdim va nima kiysam ekan deb o'ylanib turdim de. Shu ko'ynakni kiyishga qaror qildim. Chiroyli kiyindim, sochlarimni uladim, soatga qarasam soatda mallama xal bo'lib ketibdi. Birinchi bo'lib o'sinimga telefon qildim. Abonent hozir javob bera olmaydi. Istasangiz qisqasi uyda ajon tuz ko'zir bo'lganlardan keyin samsa bo'y qaynisinim dama ko'zirga telefon qildim. Alo, Maftuna, qaysi tuzomisiz? Kevaslami? Yo'q, nimaga? Bugun Muhammad tug'ilganiga 6 oy bo'ldi-ku, hamma narsa pishirib, sizlarni kutib o'tiraman. Voy, biz 27-chi deb o'ylabmiz.